Bog'chalardagi oliy ma'lumotli tarbiyachilar oyligi o'qituvchilar oyligiga tenglashtiriladi. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining 2023-yil 26-maydagi Maktabgacha va Maktab ta'limi vazirligi hamda uning tizimidagi tashkilotlar faoliyatini samarali tashkil etish chora-tadbirlari to'g'risidagi 79-sonli farmoni qabul qilindi. Farmonga ko'ra, 2023-2024 o'quv yilida bosqichma-bosqich, ya'ni maktablarning 1-4 sinflarida o'quvchilarga boshlang'ich, 5-9 sinflarida tayanch hamda 10-11 sinf o'quvchilarining qiziqish va qobiliyatiga mos o'quv dasturlari va o'quv metodik majmualar joriy etiladi. Baholashning yangi tartibi joriy etiladi. Bunda o'quvchining o'tilgan mavzuni amaliyotda qo'llay olishi, tanqidiy fikrlash va tahlil ko'nikmalari baholanadi. Bundan tashqari, boshlang'ich sinflarda informatika, o'rta sinflarda esa moliyaviy savodxonlik darslari o'tiladi. Barcha fanlar bo'yicha amaliy mashg'ulotlar ulushi 60% ga yetkaziladi.